Bugün Mehribon mantabi loyihasi Mehribon farzandlar tomonidan bugungi shukrona kuni nishonlayotgan onajonlarni tabriklash maqsadida jamoamiz a'zolari bilan Vobkent tumani Teraylik mahallasiga tashrif buyurdik. Hozir farzandlarning sovg'alarini topshirib, kayfiyatlarini ko'tarishga harakat qilamiz. Bizning jamoamizni qo'llab-quvvatlash maqsadida kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi xonadon aynan sizning uyingiz bo'lishi mumkin. Qani biz boshladik. Assalomu alaykum. Bular bu joy yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi shona kuningiz bilan, sizni bugungi xursandchilik, ajoyib kuningiz bilan tabriklash maqsadida minglab, millionlab insonlar qalbiga sekin-asta kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni xonadoningizda. Sizni qarshingizda turganimizdan juda xursandmiz. Bugungi shona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. Gulora Bujon bir savol bermoqchiman. Bugungi mana shu ajoyib xursandchilik shukrona kuningizga bizdan jamoamiz a'zolarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan hozir sizning qarshingizda turibmiz? Ushlang sizga mikrofon. Assalomu alaykum. Rahmat. Hamma bachalarimdan taklif qildi deb o'ylayman. Nechta farzandingiz bor? Xudoga shukr, 4 ta hozir. Kimlar? Ismlar bilan sana bering. Dilnora, Dilnosa, Utabek, Dildora. To'rtta farzandingiz bor. Qaysi birlari sizni ko'proq yaxshi ko'radilar? Hammasi ham yaxshi. Qaysi birlari ko'proq mehrlashadilar sizga? Hammalari ham. Bitta farzandingiz bo'ladiku, ajrat turadigan bo'lsa. Yurak nima deyapti, yurak? Hammasi ham yaxshi bir-birida. Farzandlar bir-biridan ayrilmaylik, to'g'rimi? Bugungi shukrona kuningizga, bugungi xursandchilik kuningizga bizlarning jamoamiz a'zolarini hozir sanab o'tgan barcha farzandlar taklif qilishdi. Bugun onajonimizni tug'ilgan kunlari. Bugun onajonimizni xursandchilik shukrona kunlari ekan. Bugungi mana shu shodona kunlarda biz farzandlarni onajonimizga bir qo'lli rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Ko'proq quvonchlashib, yaxshi ko'rishimizni aytinglar. Qanaqa xizmatlar bo'lsa, qanaqa surprizlar bo'lsa, biz farzandlar hammasiga tayyormiz. Onajonimiz bizni duo qilishda hech qachon charchamasalar, biz farzandlar ham onajonimizga mana shunaqa quvonch ulashishdan, kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaymiz. Farzandlarimiz bilan yana ibadalarimizni yuramiz. Allohim shularga uzoq umr bersin. İloyim sana yoshimizdan ötib yursin. Bular ham hoji bilib yurib yursinlar. İloyim bularni ham nabiralari, abiralari ko'paysin. Uylariga bo'sh bo'lsinlar. Biz ham qatorda bo'sh bo'lib o'tiraylik qarindoshlarga yashash turib. Rahmat. Biz farzandlar musofirchilik bilamizmi, mehmondorchilikdami? Qayerda bo'lsa ham onajonimizni judayam yaxshi ko'ramiz. Hayotlari shirin bo'lsin. Kelgusi hayotlari, nevaralari, jiyanlariga o'xshab totli bo'lsin deb farzandlar tomonidan ajoyib tortilganimiz bilan qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar, sovg'amizni topshiramiz. Mayli, yordam mashina sovg'alari, kelinglar yordam mashinada. Rahmat. Xursandmisiz? Bo'linglar, sog' bo'ling. Kayfiyat ko'tarildimi? Kelibsizlar, rahmat. Ana bobosi ham kelinglar. Keling oldimizga, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Keling oldiga yaqinroq. Bobojon, bugun bizani komandamiz kelishini kutgan edingizmi? Yo'q. Ertalab telefon bo'lyam. Nadira bo'ldi. Mana aytdim, kim ekan bilmasam, mana bilimga beraman. U loyiha boshqa loyiha. Hech qaysini kutmagan edim to'g'risi. Ertalab nechta uyg'ondingiz bugun? 3dan keyin turamiz. Alhamdulillah. 14 ga. Soat 3dan keyin uyg'ondingiz. Qarang, mana shu uyqudan uyg'onganingizdan keyin xayolingizda nima narsalar o'tdi? Bugungi shukrona kunim qanaqa bo'ladi deb o'ylagan edingiz? Qanday bo'ladi deb o'ylaganim yo'q. Nima narsalar o'tdi xayolingizda? Kursdoshlarimizni bitirish borada faqat o'sha qayda hayolim to'g'ri gapdi. Xursandmisiz? Rahmat. Kayfiyatingiz ko'tarildimi? Rahmat. Bugun biz ham xursand bo'ldik-da bujon, mehribon farzandlar tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Mehribon farzandlar tomonidan onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga farzandlar
faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak-da, tunlari bedor bo'lib aytgan Allohlarimizga. Dadajonlari bilan birgalikda halol luqma terib, farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga, oilamizga kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilgan ekansizlar. Qarang, bugun farzandlarimizga niyat qilishibdi. Onajonimizni bugungi shukrona kunlarda biz farzandlarni bir qo'li rahmatimiz yetkazib, kayfiyatdan ko'taringlar. 100 yoshda qarshilagan vaqtlari ham mana shu xonadonlardan kirib kelgan vaqtimiz bo'lam killing degan so'zlarni aytsalar. 100 yoshda qarshilagan vaqtlari ham onajonimiz bilan dadajonimizni oppoq sochlarini silab o'tirsak biz farzandlarga boshqa narsa kerak emas. Niyat qildik, Xudo nasib qilgan kunlarda, xursandchilik bir yaxshi kunlarda kelgusida dadajonimiz bilan onajonimizni haj safarlariga yuborish niyat qildik deb aytdik. Bitta qarsakcha qo'yamiz farzandlarni tilaklariga. Mana shu haj ziyoratlariga borganlarimizda, ziyoratlardan qaytib kelgan vaqtlarimizda biz ham jamoamiz a'zolari bilan mana shunaqa xursandchilik kayfiyatda sizlarni kutib olish niyat qildik. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Rahmat. 3ta qizim bor, ana 3ta demayman, 4ta kelinim bilan. Ana bittagina o'g'lim bergan bor. Ularni ham baxtini bersin. 3ta qizlar bergan bor. Aminalar 4ta. Ilohim ularga ham baxtli, omadli, aqlli. Xudo aql bersin, baxt bersin, uzoq umr bersin. Rahmat. Bitta qarsakchalik qo'yamiz bildirgan tilaklarga. Abdulmusota, farzandlar o'zidan o'zi katta bo'lib qolmaylik, to'g'rimi? Farzandlarni katta qilishda, kamol toptirishda, mana shu oilani tinchligini bir joyda ushlab turishda sizning ham mehnatingiz, sizning ham mashaqqatingiz singan. Bugun farzandlar onajonlarini shukrona kunlariga bir syurpriz ulashmoqchi bo'libdilar. Sizdan ham ajib yaxshi tilaklar eshitmoqchimiz. Qaysi gaplar bilan bu jonimizni tabriklab qutlab qo'yamiz. Marhamat. Katta rahmat. Avvalambor man to'g'risi uncha xush ko'rmasdim aloqani manani. Xabarim ham yo'q edi. Endi qaysidan chiqqan bu ish? Mayli, hamma farzandlarimiz ularga hissasi bor. Erishganimizga ham Allohga minnatdor. Shukrona bildiramiz. Mana rizqor qizi bo'lmaydi, bola chaqani mana bundan katta qilib yo'lga solib, ish bilan ta'minlab o'qitib katta qilib mana bir jamoatga kerakli inson yordami tegadigan insonlar qilib yetishtirishni o'zi bilgan yo'q. Man Allohdan mingdan ming roziman-ki, shunday farzandlarim bor, kelinlarim bor. Mana kichkina kelinlarim ham bor, hammalariga katta rahmat. Hammasi oliy. Oliy ma'lumotli farzandlar. Men bo'y bo'lolmadim, lekin manam bo'y deb o'zimni hisoblayman, chunki to'rtta farzandimni ham oliy ma'lumotga tekanman. Mana hamma dinlar rezorga tinch. Jamiyatimiz uchun xizmat qilganlar, o'qituvchi, hammalari o'qituvchi. Har xizmatida turmushimiz Xudoga shukr yomon emas. Alloh taolodan bizga shu yil umra safarlariga, umra hajlariga borib kelishni nasib qildi, borib keldik chola kampir. Endi niyatimiz biz Ka'bani ham borib ko'raganmiz. Avvalan bu dunyomizni tinch qilgin, mamlakatimizni obod qilgin. Mana shu bemorlarimizga shifoy komil bergin. Do'stga zor qilma, dushmanga xor. Nomardga muhtoj qilma deb sajdaga boshimizni qo'yib niyat qilganmiz. Mana shu farzandlarimiz yaxshi aqlli, esli hushli bo'lsinlar. Do'stlarimiz sog' bo'lsin deganmiz. Hammalarni mana shu yerga niyat qilib keluvdik. Mana ham bundan keyingi kelishlarimizga katta hajlarga ham nasib bo'lsa bizlarni yetkazsin deganmiz. Inshaalloh mana shu kunlarga iloj yetkazsin. Sizlarga katta rahmat. Man do'stlarimiz bor. Xorazmdan kelgan do'stlarim bor hozir mana. Hozir boramiz bu yerga ko'rasiz do'stlarimizni. Shahrisabzdan Merakchidan do'stlarimiz bor. Navoiydan bor. Bugun do'stlarimiz o'zi kursoqlarni o'tirishimiz bordi. Men bugun olib keldimki, kelinglar bir kecha bizga mehmon bo'ling, keyin ertadan yana taqdim qildiramiz. Hammalaringizga katta rahmat. Xizmatlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Turmush o'rtog'ingizga nima tilaklaringiz?
ayrılarız bu arada. Endi boricha duldan qachondan aytilmagan gaplar bordir. Qarib yarim asr yashab qo'yibmiz. Yana istaqlardan yarim asr agar xudo bergan bo'lsa, birga bo'lsa, farzandlarimiz yo'limizda bo'lsa, shularni rohatini ko'rsa, huzur halovatini ko'rsa, bizga boshqa nima kerak? Kam bir sog' bo'lsin doim. Bitta qarsa chalib qo'yamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat. Rahmatga ham yaxshi tanasiz uchun Dilora bosh yerdanmi? Dilora bosh keling, assalomu alaykum. Sizdan qaysi tilaklarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun onajonimiz, buvijonimizni tabriklab, qutlab qo'yamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Bugun onajonimni mavludlari tug'ilgan kunlari. Avvalambor Allohga behisob shukr deyman. Shunday onam menga hayotda inom etgan, shunday onadan tug'ilib farzand bo'ldim. Juda ham xursandman, faxrlanaman. Ilohim, onam doim boshimizga sovuq issinlar. Doim nurli yuzlaridan hech qachon tabassum ketmasin. Doim bizni tuylarimizda, farzandlarimizni nabiralarimizni tuylarimizda bo'sh bilib do'g'imiz bilib yursinlar ilohim. Dilora opa, qaysi gapimiz qolib ketdi? Siz har doim takrorlaydigan gapni biz yana bir marta eshitmoqchimiz. Onajon, sizni yaxshi ko'raman, otajon, sizni yaxshi ko'raman deb bag'ringizga bosib qo'ying. Sizlarni juda yaxshi ko'raman. Albatta, bu narsani ko'p vaqt aytolmaymiz. Biz o'zimizni hayotimiz bilan bo'lib, shu kun qaysidir boshlovchi orqali aytib oldim. Man orqali? Yana bitta boshlovchi orqali ham aytib oldik. Bugun yana mayli aytaman. Judayam, judayam yaxshi ko'raman onajon sizni, dadajon. Sizlar bilan faxrlanaman. Bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat. Otabek aka keling, marhamat. Assalomu alaykum. Shu yerdan Otabek aka chaqirib beringlar. Dildora opa, sizdan ungacha qayz gaplar eshitamiz. Otabek aka, kim? Otabek aka, assalomu alaykum. Sizni qizim deganman, keling. Marhamat. Hammadan alohida bugun tabrik eshitamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana uyimizga tashrif buyurdingizlar, xush kelibsizlar. Rahmat. Oyijonimni bugun tug'ilgan kunlari ekan, Alloh o'shini uzoq umr bersin, panohida asrasin doim. Baxtimizga sog' omon bo'lsinlar. Doim mana shuna xonadonimizga xursandchilik, baxtiyor onlar ko'p bo'lsin. Yaxshi-yaxshi kunlarda diydor ko'rishish hammamizga nasib qilsin. Nevaralar, evaralar, chevaralar ro'yxatini ko'rib, doim birgalikda baxtiyor hayot kechirsinlar. Qarsak chalib qo'yamiz. Bitta Otabek ham qarsak chalib qo'yinglar qarsak. Otabek aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatingiz yaxshimi? Qarang bugun rahmat. Onajonimiz, buvijonimizni ajib xursandchilik kunlar ekan. Sizdan o'g'il farzand sifatida ajib yaxshi tilaklar so'rayman. Qaysi gaplar bilan tabriklab, qutlab qo'yamiz kelin yaqin o'g'illariga. Marhamat, mikrofonimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Tolyaginiz muborak bo'lsin. Boshingizga sog'lik. Boshingizga sog'lik. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytdik Otabek aka. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz, sizni yaxshi ko'raman deyaptilar. Rahmat. Dildora opa keling, sizdan qaysi tilaklarni eshitamiz? Sizdan endi bu farzandlar aytmagan tilaklarni eshitmoqchimiz. Keling yaqinroq, oldinga yaqinroq keling, marhamat. Keling marhamat. Mayli, boricha dildan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Boshlovchilar, xush kelibsizlar xonadonimizga. Onajon, bugungi tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qarsak chalib qo'yamiz, qarsak. Nevaralardan kimini eshitamiz? Yaqinlarimiz, oila a'zolarimizdan. Keling, marhamat. Keling, katta keling. Keling, marhamat. Assalomu alaykum. Kimlarni eshitamiz tilak? Keling, oldinga. Assalomu alaykum, avvalambor hammalaringizga. Assalomu alaykum. Biz nayra kelin bo'lsak-da, o'zimizni bu jonimizdek qabul qilamiz. Bu jonimiz bilan bo'lishib, sen mehribonmi? Bu jon
barsaklar bilan qo'llab qo'llab turamiz. Xursandmisiz bu jo? Kayfiyat ko'tarildimi? Albatta. Nima gaplaringiz bor farzandlarimizga? Ayrim xabarlarga ko'ra, Zarafshon shahrida bo'lib turgan farzandingizga, oldimizda turgan farzandlarga nima gaplaringiz bor? Hozir mana kamera ortidan Zarafshondagi farzandingiz, oldimizda qolgan farzandlarimiz sizni eshityapti. Marhamat. Nima gaplaringiz bor? Yo'q, uzoqdan bir sayin telefon qilib, har kuni so'rab turadi. Iloyim bilan baxtli bo'lsin. Sizlar baxtli bo'lsin. Telefon bering. Sog' omon bo'lsin. Iloyim bilan ham Rahmat. Bitta qarta chalib qo'yamiz farzandaga bildirgan tilaklarga. Bir necha kun avval kasal bo'lib qolib, qaysi kunligini aytmayman. Bir necha kun avval kasal bo'lib qolib, farzandlarimizni ancha qo'rqitib qo'yibdi. Keyin farzandlarimizni aytishdi bizga, onajonimizga shukrona kunlarda onajonimizdan hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da olibing deb iltimos qilishdi farzandlarimiz. Hozir bizning jamoamiz. Siz uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz. Bizni ta'sir qilgan mana shu kameralarimizga qarab, hech qachon kasal bo'lmayman deb va'da beraman deb aytish kerak. Farzandlarimiz iltimos qilishgan shu Bize hem kısmat kılıp yürüyelim, götürüp olmasından değilmez. Ama herkese katta rahmet. Eğer ilacı verirse, ruhsat verirseyiz, dostlarımızı yaptır. Bakıp olsak, görünseler. Çıkarmış, kolda çıkarmış. Böyle, çıkarmış. Bana şu farzandlarız tam bundan keyfiyatınızı oz yine götürüp görürsek. Farzandlarız boşçilikte canmamız olup kalitselerde oz yine bir kuvanç ulaşken görürsek. Biz bundan cüden kursan böldük. Bugün geç korona konungiz mübarek bir sınıf bulamız. Rahmat. Bor mu alakamız? Rahmat. Bu kişi? Rusya'ya gel. Uygun. Naberalar, katta naberalar. Uygun. İşledi ha? Uygun. Gelin bak. Uygun aga, assalamu alaikum. Gitti, uçtu. Üç kolda daşmasam. Aziyana buradan telefon çıkaramaz. Böyle. Bundan olaydık. Cerelim. Böyle. İyi ana ulandı. Assalamu aleyküm. Uygun aka yakışır mısınız? Yakışır mısınız? Uygun aka bugün karan. Bu vücudunuzun acayip kursançılık kulları iken sizden hem yakıştılar ve eşit olsunuz. Kayız yapla bulan. Tabrikla kutla koyalımız bugün bu vücudunuzun. Sofra Rahmat bacham, sog' omon bo'l. Allohim panohida asrasin seni bu kangni bacham. Rahmat, rahmat bacham, yaxshimiz. Mayli uyquna kel charchamang, sog' salomat bo'ling. Ta qarsak chalib qo'yamiz deb o'ylantiraklariga. Mana kimdan oldim telefonni? Mana telefon. Ketdi ya qo'llarimiz. Bormal o'qamiz. Dinozabo bo'lamiz. Assalomu alaykum, dinozabo yaxshimisiz? Qarang, men sizlar adashmadikmi? Qaysi gaplar bilan bu jonimizni tabriklab qo'yamiz dinozab bor. Shaharim, hayrangi va rakibalarim
sıhhatini kör. Bacaların ahli soluk, navirelerin ahli soluk. Umru dar özgürsün ilahım. Allah panahını asrasın doyma. Rahmat hamalarızken. Dilnoza opa, sizga ham jamoamiz a'zolarimizdan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Siz uchun eng yaqin bo'lgan insonlardan mana shunaqa mehr e'tiborlashdan hech qachon charchamanglar. Qayerda bo'lsalar ham doimo sog'-salomat bo'lishga majbursizlar. Katta rahmat. Rahmat sizlarga, xursand qilganlaringiz uchun. Yaxshi kunlarga sherik bo'lganlaringiz uchun sizga rahmat. Rahmat. Bitta qarzachalib qo'yamiz Dilnoza opa gaplariga. Rahmat.